Qizingni o'qitmaysan desa, chachitibga o'ladi. Mana man domla sifatida aytaman. Uchinchi qizimni man medinstitutda o'qitib doktor qilmoqchiman. Ummatga xizmat qilmoqchiman. Sizni onangiz, qizingiz, ayolingizga qaraydigan ayol doktor qilmoqchiman man. Ayollar klinikasi ochmoqchiman man. Nima deysiz shu narsaga? Yomonmi shu? Наоборот, mulla qilgandan ko'ra yaxshiroq deb bildim man shuni. Nimaga ayol doktorlarda qiynalganim uchunman. Onamga, ayolimga, opamga ayol temada juda qiynaldim man. Keyin savol berdim o'zimga o'zim, to'xta. Hozir mana shu qizimni o'zim Xudoni tanitib, payg'ambarni tanitib, harifni tanitib, lekin doktor qilaman man qizimni. Mana kichik qizim doktorlikka tayyorlayapman. Medinstitutda o'qitaman. Boradi, o'qiydi, talaba bo'ladi. Nima bo'ladi? Bu ummatga xizmat emasmi? Ummatga xizmat faqat qorilik bilanmi? Ummatga xizmat faqat domlalik bilanmi? Ummatga faqat domla kerakmi? Qishloqlarga doktor kerak emasmi? Melisa kerak emasmi? Mana hozir ichki ishlar bilan o'tirgan bitta hojada bizni posbonlarimiz, shular bor, Xudoga shukr, tinch yashayapmiz deb duo qildilar. Bu to'g'ri emasmi shu? Keling, siz bolangizni melisa qiling, man doktor qilay, bittasi o'qituvchi qilsin. Qani o'qituvchilar? 4 karra 4 necha desa 17 desa, u bola nima bo'ladi ertaga? Xor bo'ladi, qul bo'ladi. Bitta ariza yozsa, ariza yozolmasa nima bo'ladi ertaga bu bolalarimiz? Ha, musulmon xor bo'lmaslik kerak-ku, akalar. Qizingni o'qitmaysan desa, chachitibga o'ladi. Mana man domla sifatida aytaman. Uchinchi qizimni man medinstitutda o'qitib doktor qilmoqchiman. Ummatga xizmat qilmoqchiman.